Yo, hammaga salom obunachilar. Bugun ben Javrus Pro. Bugungi videoda men bilan Hacker Hero 777 va Serk Fey. Salomlash Hacker Hero 777. Hammaga salom, aziz obunachilar. Bugun men Hacker Error 777. Serk Fey salomlash. Yo, hammaga salom do'stlar. Bu men Sirkfay va bugungi videoda biz просто oddiy yashaymiz. Mayli do'stlar, cho'zimiz va ketdi. Ketdi. 3 2 1 ketdi. Ketdi do'stlar. Просто chiqib olaylik. Ketdi. İyi kiyim olamizmi? Kiyim olib. Kiyim olib olaylik. İyi va sandiq ham buzilib qolibdi bechora. Yashashimiz kerak. Yana qilich tez olay. Menga A bo'ldi menga. Qilich qani? A bo'ldi. O, men birinchi oldim. Potato yamab olinglar, qonlar. Men birinchi oldim oltin olmani. Bitta edi. Yo. Mayli, baribir ham uniki tugaydi. Baribir. Baribir ham tugaydi-yu, Firdavs. Endi non oldimmi, non olmadim. Bo'ldi, ketdi, kiyib olaylik. Menda hamma narsa bor ekan. Birinchi ovqatni Manda to'ygan. Voy, kekirib yubordim, alhamdulillah. Endi qayerqadir boramiz. Yashaganida, короче, ketdik. Hech kim potato yemaydimi? Yo'q. Men yeyman. Potato o'zingiz sevgan ovqatingiz. Ha. Men potato xo'rman. Qayerga boramiz? Ha, shu nima jiddilar bilan gaplashaylik. Qaysi biri? Endi gaplashamiz. Tushib ketdim suvga desam tushib ketmabman. U bratchika. U bilan gaplashmaylik, gapirishni bilmayotgan. Soqov deydi. Bratishka. Bratishka qalaysan? Bugun nima bo'ladi? Bratishka emas. Bugun Minecraft. Ну, yaxshimisan? Yaxshimisanmi? Ha, yaxshiman. Va bu shaharda, bu qishloqda beraman va senga sizlar bilan uchalaringga yo'qolishni aytaman. Житель bu yerda. Житель bugun Nima deyapsan? Do'stlar. Житель To'xta, hozir bor. Endi bizni endi ham chiqaman. Endi ham bizni chiqarib olishadi do'stlar. Do'stlar. Ular bitta житель ni o'ldirib qo'yishdi. Yo'qol. Jiddiy hozir battarroq yo'qolish. O'ldirib qo'yadi. Yashirin, yashirin. Narsalarimizni Jiddiy olamiz. Narsalarimiz olib bo'ldi-ku. Ichida yana nimadir bor edi. Nima qilib va ketdi Qani? do'stlar. Nima? Ha, bo'ldi, xo'p, olmay Do'stlar qolaman. qishlog'imizdan haydab yuborishdi. Narsalar, ular narsalarni olaman deyapti. O'zi ketyapmiz. Ishing nima? Bo'ldi, Hacker Error 777 bo'ldi. To'g'ri, sen urushqoqsan ekan, sen ham hacker yerga. Voy, chiqarib yuborishdi bizni. Endi nima qilamiz do'stlar? Endi o'zimiz yashaymiz. Qishloqda ham emas. Men bitta joy bilaman. Emas edi, islomdan emas edi. Ular nimaga chiqarib? Men bitta qo'shni qishloq bo'laman, bilaman. Bu yerga boraylik. To'xtab tur. Ket. Men sizni olay hozir. Endi boshqa joyda topishimiz kerak. Men bitta joy bilaman, ketdik-da, yuringlar. Ketdik, qani? Stop, meni qutqarishasanmi? Ha, bo'ldi, shart emas, o'zini qutqaryapti. Uzoqqa ketishma. Qani? Men sizlar Hacker Error 777 ga boqar. ismimni topa olasizlar. Sen Oshqovoq tarafga kelinglar. Ona, uzoqqa ketma, to'xta. Uzoqqa ketma. Qishloq bor. Mana turibdi. Voy do'stlar, o'z qishlog'imizdan haydab yuborishdi. Ana, qishloqlar bizga qarab turibdi. Ketyapmizmi? Kelinglar endi. Ha, давай. Kelyapti. Men kutyapman sen. Uzoqqa ketaverma, to'xta. Mana tamam, kel. Ketdik. Mana islom ham shu yerda. Obunachilar menga menda nimadir qatyapti. Voy, Picha. zo'r. Ketasiz tez. Kelyapti. Kutinglar, kutinglar. Mana kelyapman. Yo, voy bulo. Nechi bo'pti? Soat 4 minut kechyapmiz, mayli do'stlar. Hozir Ketdikmi? qilamiz. Bu yerga yuramiz. Hozir. Do'stlar ketdi. Mayli. Endi Biz уже topolmayapmiz qishloqlarni. Ha, ikkita lava chiqish kerak-da. O'zimiz qurishimiz kerak. Mayli, daraxt chopib olaylik, o'zimiz quramiz. Hozir kelaman. Qorong'i ham tushyapti. To'g'ri, qorong'i ham tushyapti. Tez-tez uy qurib olaylik. O'zlar bizni qaytarib olishadi. Nima edi? Ha, Biz ketmay qolamiz. Yordam beringlar deb kelish. Dushmanlar kelib qolsa, yordam beringlar o'zlari. Bugun zombilar kelarkanki bu yerga aniq bilasizlar o'zlari. Ha, erinib kelishadi bizni qidirib. Ha, man 14 Uni oldik. Manda uch daraxt bor. Hozir qurishni boshlaymiz. Nechiga nechi quramiz? Ha, shu bilmasam 3 ga 3mi, 5 ga 5mi? 5 ga 6 quraylikmi? Do'stlar qayerdasizlar? 2, 3, 4, 5, 6. Shunaqa quraylik, lekin 5 ga emas, 7 ga. 5, 6, 7. Mana shunaqa quraylik. Zo'r chiqadi. И ani uydagi narsalarni ham olibman. Olmabsiz pechka, sandiqni. 5 ga. Men olib kelsam bo'laveradimi? Seni qo'riqli Yashirinib boramiz. Hamma jitin. Men borib kelay. Jalon bilan biz borib kelamiz. Amanchi. Hop, kelo, kelo. Bilmasdan ular yonlariga. Mangacha uy qurib turaman, mayli, boraveringlar. Biz uzoqda emasmiz. Nima bo'lasizlar, biz ko'rib bo'lmaydimikan? Yashirinib bor. Ha, man bitta tez Voy do'stlar, nima bo'lyapti? Jalon kutib tur. Man uy qurib turibman, lekin hozir moblar mani o'ldirib qo'yishi mumkin. Nima bilinglar-da? Nima bilsalaring bilinglar, nimasi bilmanglar. Do'stlar, tez-tez kelinglar, hozir qorong'i tushib bo'ldi. Mana Uy, kursi solib qoldi. Do'stlar, Voy. Sizlar aytib qilyapsizlar, bo'linglar. kelyapti. Biz boshqa mahallaga kelib qoldik-ku. Chiq uydan! Ko'rib olishdi mani. Chiq! O'ldir, o'ldir, o'ldir. Ye, Qilamiz. Kelishib tez-tez emas. Bu manimcha boshqa qishloq. Hammaga aytib chiqayapsan, o'ldirib tashlayman. Yo'q, o'ldirma. Ikkisini o'ldirdim. Uyimizda hamma narsani qo'yishibdi, qochdik. Ketish, vampirlar! Yomon ekan, житель lar yetdi. Yashaydiganlar Ketdim, Islom qolib ketdi. Islom kel tez-tez. Hozir. Hacker 777, otish o'tdi. Otish. Islom. Voy, tuzoqqa tushdim. Yordam beringlar. Sen tushding tuzoqqa. Echkini ushlab olay, alo divan qilib shunaqaki. Ammo Men bo'ldi, chiqib oldim, chiqib oldim. Kelaver. Turaver, turaver. Sen hammasi yordamlashib turasan, ha? Uy qurib bo'lamiz, keyin mayli tugatib ko'ramiz. Ikkinchi qismda keyin yechamiz. Shu boshqa qishloqni qidirib ko'raylik, shu alitlarga borib ko'raylik. Yo'q, Uzoqqa emas. yo'q, uzoqqa boraverasan, keyin topolmay qolasan. Bo'ldi. Yo'q, yetarli bugun yaxshi. Hozir Judayam kelishdida. Hali ikkinchi qismda biz yana bekor kelishadi. Ammo keyin biz odamlar yonlariga bormaymiz, narsalarimizni uyda olib ketib, keyin ketaveramiz. Pechka. Xayr solamiz. To'xtanglar, uyni qurib olaylik endi. Shoshmanglar. Mayli, xayrlashib. Pechka, narsalarimizni topdim. In topdingmi? Ol, tezda. Yo'q, tez-tez narsa. Saniki emas, bizniki. Endi bizlarimiz. Iya. Xolos ikkita pechkani topdim o'zimizdan. Xo'p, o'shani olib kelaver. Verstak qilaman. Mani kimdir ko'ryaptimi? Yo'q. To'g'ri, to'g'riga ket. Man arqamdan shularni Hali yoningga kelaman hozir. Kut. Eshikni qo'yib qo'y. To'xtanglar, man mana bo'lyapti. Kimdir o'tirib, ism ko'rsatinglar. Hozir. Bo'ldi, sizlarni ko'rdim, do'st. Otishlar. Uni tomni qurib olyapti. Mela pechka. Meva va pechka yaxshi. Qo'y hamma narsalarni keyin xayrlashib olamiz. Majalon ol. O'rab. Bo'ldi do'stlar, qurib bo'ldik uyni. Mana shitlarni sindiramiz. Kimdir sindirdi. Mana sindiramiz. Pechkani qo'ydilaring, qo'yibsizlar. Bo'ldi. Sandiq qilib olaylik. Ha, hozir mana sandiq. Man bitta qurdim. Bu sandiqni qilishga yana ikkita blok ketmayotganini berib turibdi. Biz Xolos. Manda 3 ta bo'ldi. mani oyog'imga nimadir otishdi-da. Mana shundan keyin xayrlashaman. Mani oyog'imga nimadir otishdi lekin. Endi nima bo'ldi, Islom? Bo'ldi, mana qo'yib qo'yyapman. Aqa qo'yaver, mayli. Ketdik. Bo'ldi, xayrlashib olamiz. Xayrlashib olaylik. Kelinglar. Kelinglar. Bir. Mayli do'stlar, sizlar bilan Silkfey edi va Hacker Hero 777 edi. Javlon O'zbek Pro edi. Xayrlashib olinglar do'stlar. Hammaga xayr, obunachilar. Bugun men sizlar bilan Javlon O'zbek Pro edim. Hacker Hero 777 Serkfey. Xayrlashib olsam ham Hacker Hero 777. Hammaga xayr, aziz obunachilar. Bugun men Hacker Hero 777 videomiz sizlarga yoqdi. Like va obuna bo'lib qo'yinglar. Do'stlar, like va obuna qo'yinglar va hammaga xayr. Yo'q, hammaga xayr.